Ko'kda oy nur sochganda. Muallif Xonzoda Davron. Hikoyani tinglashdan oldin YouTube sahifamizga obuna bo'ling hamda bu hikoyani keyingi qismlarini audio formatda tinglamoqchi bo'lsangiz, izohlarda qoldirilgan link orqali o'tib Telegram sahifamizga obuna bo'ling. Yoshligimda do'stlarimiz bilan shunday o'yin o'ynardik, qo'rqinchli voqealar aytish. O'zing qo'rquvdan daq-daq qaldirab o'tiribsan-da, yana shunaqa hikoyalar aytaman deysanmi? Bo'ladigan ishni qilaylik. Bir kino bor edi. Qo'g'irchoq haqida. Yangi oila o'rmon chekkasidagi uyga ko'chib keladi. O'z bilganingdan qolmaysan demak. Gulhayo qo'li bilan jim degandek ishora qilib davom etdi. Oilaning 11 yoshlar atrofidagi o'g'li bo'ladi. Ularning uydan sal uzoqroqda qo'shni tashlandiq uy ham bo'ladi. Ikki uy ham avvalgi egalariga tegishli bo'lardi. Ammo faqat bitta uy sotuvga qo'yilaveradi. O'sha yerlarning mahalliy qorovuli bo'ladi. Bolakay ota-onasidan o'rmon aylanaylik deb iltimos qiladi. Ular rozi bo'lib aylanishga chiqishadi. Bola o'rmon ichida yerga ko'mib qo'yilgan qo'g'irchoq topib oladi. Qo'g'irchoq juda katta edi va o'g'il bolacha qo'g'irchoq. Hayo, shunaqangi tempda gapiryapsanki, kino qo'rqinchli bo'lmagan bo'lsa-da, ovozingdan cho'chishni boshladim. Qiz yana yeriga ahamiyat bermadi. Ota-onasi uni uyga olib ketishga ruxsat beradi. Qorovul buni ma'qullamaydi. Onasi qo'g'irchoq yuvib tarab chiroyli qilib tozalaydi. Otasi esa sinib ketgan qo'l oyoqlarini to'g'rilaydi. Xo'sh, keyinchi qo'g'irchoq xuddi oila a'zosidek bo'la boshlaydi uyda. O'g'li unga bog'lanib qoladi, gaplashib o'tiradi. Boshda onasi shubhalanmaydi. Keyin sekin-asta tushunadiki, qo'g'irchoq o'g'li bilan chindan gaplashayotgandi. Faqat uning ovozi chiqmaydi, u miyaga buyruq beradi. O'g'il ovozini chiqarib gapiradi. Uyda g'alati narsalar bo'ladi. Qo'g'irchoqni bir joyga qo'yib ketsa, o'sha xonada turgan narsalar o'zgarib qoladi yoki qo'g'irchoq qimirlaydi. Boshda bu shunchaki tuyulyapti deb o'ylaydi, ammo bu haqiqatga ishonganida ancha kech bo'ladi. Bir kuni senga ham bo'ying barobar qo'g'irchoq sovg'a qilaman endi. O'shanda o'nib o'tirasan, umuman kerak emas. Gulhayo yana nima mavzu topib gapirish haqida o'ylagancha jimib qoldi. Qo'rqinchli hikoyalar mashg'uloti u o'ylagandek qiziqarli ketmadi. Zehirdek jiddiy yigitni qanday qilib ochilib suhbatlashishga chorlash mumkin ekan-a? Senda ta'sir etish va ishontirish qobiliyating kuchli ekan. Yo notiqlik san'atiga qatnashgansan, yo senda aktyorlik qobiliyating bor. Unga befarq eridan maqtov eshitish qulog'iga moydek yoqib ketdi. Aytmaguningizgacha bilmayotgandim. Bilmasliging aniq, dedi yigit joyiga qayta yonboshlar ekan. Bilganingda allaqachon bundan foydalangan bo'larding. Ammo sen juda kam gapsan. Menmi yoki sizmi? Shu yerga kelganimizdan beri ichingizdan gap sug'urish uchun ming xil mavzuda gapirib ko'rdim. Eng ko'p men harakat qildim. Men quruq gap sotishni yomon ko'raman. Muhimi harakat va natija. Ko'p gapirish asabimni buzadi. Bilinadi. Sizga o'zi nima yoqishini bilmaysiz. Ko'p gapiradigan qizlar ham yoqmaydi. Kam gapiradigan ham yoqmaydi. Aynan qizlar deb aytdimi meni? Odamlar deyapman, odamlar. Nima farqi bor? Nazarimda sen hozir asl yuzingni ko'rsatyapsan. Balki, ammo siz ko'rsatishingiz shart emas, hatto ichingiz ham tashqingiz kabi bir xil. Yumron qoziq. Nima? Oxirgi jumlani anglay olmay kulishga harakat qildi yigit. Nima deding? Yarim tun bo'ldi, uyqum keldi. Zehirning jahli chiqmasdan avval uxlab yuborishni afzal ko'rdi. Bilib bo'ladimi? Uni haqoratladi deb hisoblab, nimadir gapirib qo'ysa, qizning o'zi keyin xafa bo'lib o'tiradi. Zehir zahar. U shundoq bilinadi. Ayniqsa o'ziga yoqmagan va jahlini chiqargan odamga mulozamat ko'rsatib o'tirmaydi. Chindanmi? Tun bo'lgani endi yodingga tushdimi? Meni uyg'otib uyqumni qochirib, endi o'zing uxlab yubormoqchimisan? Xo'y, bunaqasi ketmaydi. Mana buni qaranglar, mazza qilib uxlamoqchilar. Kechirasiz, menga takalluf ko'rsatib yaxshi qildingiz. Siz tufayli uyqum qaytib ketdi.
Bu haqiqiy oliyjanoblik. Oliyjanoblik haqida hech nima bilmaysan shekilli. Yo'qsa meni bunday atamasding. Ishongim kelmaydi. Hayo o'rnidan sakrab turib quvonchdan ko'zlari porladi. Siz men bilan gaplashyapsiz. Siz gapiryapsiz. Avval soqov edimmi? Yo'q, ammo sizni hozir majburlab gapirtirardim. O'zingiz gapiryapsiz. Ajabo. Mana qarang. Bir gaplashishni ham o'rgandik. Xuddi haqiqiy er-xotinlardek. Ulardek sayrga chiqarmiz, birga kino ko'ramiz, ovqatlanamiz, choy ichamiz. Hatto gaplashyapmiz. Haqiqiy er-xotinlardan nima farqimiz bor? Ular qilmagan yana nima ishlar qilmadik? Masalan, Zehir bir zum o'ylanib uzoqqa tikildi. Gulxiyo o'zining o'zi qayta tahlil qilib chiqqanida oxirgi gapi ancha-muncha narsani anglatib qo'yganini tushungach tomoq qirdi. Haqiqiy er-xotinlar, dedi Zehir uning nazdidagi ahmoqona jumlani takrorlab. Bizdan farqli o'laroq ko'p ish qilishadi. Bu mening aybimmi? Tavba. Bu bilan hamma aybni o'zimga ag'darmoqchisan-a? E'tiboring uchun qayta eslatsam, men ham bir oy avval tanishgan qizimga uylanish fikri yetti uxlab tushimga kirmagandi, to shu kungacha. Hozir ham shahardan tashqarida aloqalar ba'zur tutiladigan joyda bir haftamni o'tkazishga majburman. Ko'p kuyinmang. Atiga 2 kun qoldi va ketamiz. Ammo bu yog'iga nima bo'ladi? Nimani nazarda tutyapsan? Hayo o'ng qo'lini qorniga olib borib, xuddi homilador ayollar bajaradigandek qiliq ko'rsatdiki, ahmoq odam ham buning ma'nosini tushunmaslikni imkonsiz edi. Mana buni natija so'rashadi. Nabira so'rashadi. Mana men nimani nazarda tutdim? Xudo haqqi bari jonimga tegishni boshladi. Yigit og'ribgina uh tortdi. Bari u o'ylaganchalik oson emas ekan. Hali buni ham hisobga olishadimi? Xavotirlanmang deyman yana, chunki bizda bir oycha vaqt bor. Bir oydan so'ng quloq miyamizni har tong yeyishmasa ismimni boshqa qo'yaman. O'shanda siz ularga men bilan faqatgina bitta yotoqni baham ko'radigan 2 begonalar ekanimizni tushuntirib qo'ysangiz bo'ldi. Zehir uning kesatiqlarini hazm qilib ulgurmasdan qo'shib qo'ydi. Menga ham bu to'y juda yoqib turgan emasdi. Bilamizki, bizning urf-odatlarda kattalar nima desa shu bo'lish kerak. Sizda to'yni to'xtatish imkoni juda ham yuqori edi. Bir og'iz so'zingiz bilan erkatoy o'g'il buning uddasidan chiqardi, ammo yo'q. U nima qildi? Uylanib bo'lgandan so'ng uydagi hamma xonalar qulflanib ketilgani va birorta ham kalit yo'qligi tufayli bu uyda alohida yashaganimiz bilinmasligi uchun xonalardan birining eshigini buzishni lozim topmay, bitta xonada va bitta yotoqda yotganini himmatlilik belgisi sifatida bilib, yuzimga solib o'tiribdi. Gapirib bo'larkan chuqur nafas oldi. Shuncha gapni bir nafasda gapirish xayoliga kelmagandi. Ichida gap yig'ilib ketgan ko'rinadi. Zehirdan qarshi zarba kutgandi. Ammo boshqacha javob oldi. Nafas olib gapir. Qaysi gapingni eshitish kerakligini bilolmay qoldim. Xudoyim, men devorga gapirdimmi? Qiz yengil xo'rsinib hasrat qildi. Bu narsa ochiqligicha qolish kerak emas, yo hozir hal qilishadi, yo bir umrga taslim bo'lishadi. Tanlov qilishlari kerak. Bir savolimga javob bering, dedi o'zi yana yigitga qaradi. Biz uyga qaytgandan so'ng ham bir xonadan foydalanadigan begonalar bo'lamizmi? Nima istaysan? Zehirning ohangi sovuq chiqdi. U qizga istagan narsasini hech qachon bera olmasligiga ishonadi. To'la-to'kis hayotda yashashlari mumkin, ammo ikkisi birga yasharkan, doim bu oila kemtik bo'laveradi. Chunki ikkisi ham bu turmushdan norozi edi. Men erini e'tiborini so'rab oladigan qizlardan emasdim va hali ham shunday. Lekin ishoning, bu ko'zbo'yamachilik 1 oy, 2 oy yoki 3 oy davom etishi mumkin. Natijada ikkimizning ham jonimizga tegadi. O'shanda nima qilamiz? Umuman yashamagan hayotimizni o'xshamadi, biz bir-birimizga to'g'ri kelmadik deb ajrashamizmi? Sizga hech nima qilmaydi. Lekin menga bu oddiy gap emasdi. Neki bo'lsa ham endi erga tekkan qizman.
Bu narsalar siz uchun anglatarli emas yoki yuksak tushunchalarga ega emas, ammo hayo. Juda charchabsan, uxla. Demak, hech qachon birlasha olmaymiz. Qaysi ma'noda? Hamma ma'noda. Bilmadim. Rostdan bilmasdi Zehir. Hozir u ikki o't orasida qolib ketgandi. Boshda to'ydan so'ng Amerikaga ketib yuborish va hech nima bilan ishi bo'lmaslikdan xudbin yo'lini tanlagandi. Hozir esa qizga rahmi kelyaptimi yo o'z millatining qoidalari bilan yaxshi tanish edimi, qizni yarim yo'lda tashlab ketishga ko'ngli bo'lmayapti. Unga otasi bolaligidan erkaklarning eng oliy ko'rinishdan birini o'rgatgandi. Hech qachon hech qaysi ayolga adolatsizlik qilma. Yomon munosabatda bo'lma. Hatto u senga yoqmasa ham. U shu tarbiya asosida katta bo'lgandi. Qizlarga, ayollarga doim yaxshi munosabatda bo'lishga harakat qilardi. Ko'chadagi duch kelgan qizlarga hurmatli bo'la oladigan yigit nega o'z xotiniga kelganida hayotdan achchiqlangan bolakaydek tutadi o'zini? Go'yo bariga qiz sababchidek. Go'yo yigit bu ishi bilan hammaga bosh ko'tarayotgandek. Sen mening erkaligimni yo'qqa chiqargan yagona qizsan. Hali hech kim senchalik zanjir bo'lmagandi menga. Bor gap shu. Men hech kimga zanjir bo'lish uchun dunyoga kelmagandim. Agar siz shunday deb hisoblasangiz mayli, men bu holatga boshqacha gap aytaman. Biz bir-birimiz uchun yaralmagan odamlarmiz. Shuning uchun kelishib keta olmayapmiz, olmaymiz ham. Xo'sh, nima taklif qilasan? Taqdirga tan berishni. Shunchakimi? Shunchaki. Men bu hayotni xohlamagandim. Men ham xohlamaganman. Chindan ham bu narsalarni kechasi hal qilmoqchimisan? Uxlaylik. Juda ko'p gaplashib yubordik. Ikkimizga ham shu yaxshi. Men pastda mehmonxonada yotaman. Zehir o'z yostig'ini olib, eshik tomonga ketarkan izohladi. Sizga oxirgi savolimni beraman. Siz meni qachondir seva olasizmi? Yo'q. Oldindan umidlantirmay. Yo'q. Bu sen sevgiga noloyiq qiz bo'lganing uchun emas. Bu men sevgiga ishonmaganim uchun. Sevgi yo'q hayo. Hamma narsada manfaatlar yotadi. Hamma rishtalar manfaatlar ustiga quriladi. Sen sevgi deb o'ylagan narsa ham bir manfaatga erishgungacha bo'lgan yo'l. Men esa sendan oladigan birorta ham manfaat ko'rmadim. Shuning uchun yo'q. Xayrli tun. 6-bob. Qaytish. Bugun o'g'lim bilan kelinim qaytadi. Yaxshilab tayyorgarlik ko'ringlar. Sakin Xajjayevalarning Salsabildagi bir oilasida Zehirning mehrli onasi Zilola xonim bir haftalik kichik asal oyiga ketib, endigina qaytib kelayotgan yosh juftliklarni maromiga yetkazib kutib olishni rejalashtirgandi. Zilola, ular shunchaki uyga kelishyapti. Unchalik uzoqqa ketishmagandi ham. Farzandlarimni kutib olmoqchiman. Begonalarni emas. Shundan boshqa biror nima demay rafiqasining yonidan ketdi. Bir ona sifatida u baxtli edi. Ancha yillar majburlanib yoki manfaatlar evaziga turmushga chiqmadi. Muhabbat bilan oila qurishdi. Shaharchaning barchaga mashhur oilasiga hamma havas qilgulik kelin bo'ldi. Unda ko'p narsa bor edi. Sevimli turmush o'rtog'i, mehribon qaynonasi, oliyjanob qaynota, to'kin hayot, ahil oila. Bora-bora o'sha qiz bundayin mukammal hayotda bir kamchilik sodir bo'layotganidan shubhalana boshladi. Turmushdan bir yil o'tar o'tmas gumonlari o'zini oqlab, Zilola xonim va Xolidbey farzandli bo'lish baxtiga muyassar bo'lay deyishmadi. Yillar shafqatsiz o'taverdi, umidlar esa so'naverdi va muhabbat ham farzandsiz oilada o'z kuchini yo'qotib borayotgandek edi go'yo. Ayni o'sha yillari katta shaharga ketib qolgan qaynukasi turmush qurganidan ko'p o'tmay rafiqasi homiladorligi ma'lum bo'ldi. Qaynonasi katta kelinidan avval kichigi farzandli bo'lishini yaxshilikka yo'ymadi va kelinidan birinchi farzandini katta keliniga hadya qilishini iltimos qiladi. Qaysi onaki kamiga ilk farzandini shundoq bera olardi. Xolidbey begona bola asrab olishni istamas,
Agar kerak bo'lsa, yerlarni barini ukalariga qoldirib ketishga ham tayyor edi. Homiladorlikning 4-oyida ovsini Hamida egizaklarga homiladorligini ma'lum qildi. Doktorning ko'rsatmasiga binoan bir-biriga o'xshamaydigan egizaklar ekanini aytganida, bu taklif yana o'z kuchiga kirdi. Hamidbey uchun ham o'z qondoshining bolasini katta qilish ma'qul edi. Bu oila siri sifatida qolishi uchun Hamida o'zini barchaga homiladordek ko'rsatishni boshladi. Kattalar esa buni ma'qulladi. Odamlar to'satdan 4 oylik homilador bo'lib qolgan yillari bo'yi farzandsiz bo'lgan ayol shubhali tuyulsa-da, yillar o'tgan sari Zehir va amakisining o'g'illari unchalik bir-biriga o'xshamay borayotgani uchun gaplar tindi. Ora-orada baribir kimdir farzandlar bir kunda tug'ilganini ta'kidlab turardi. Ammo bu shunchaki tasodif deyishdan charchashmadi. Shunday qilib Zehir bilan Anvar egizaklar ekani xayoliga kelmay, amakivachcha sifatida katta bo'lishdi. Ikki yigitni diqqatlik bilan solishtirishsa, o'xshash tomonlarini sezish mumkin edi. Hamidbeyning ukasi Zohid 3 o'g'li bo'lishini va o'g'illariga Anvar, Zafar, Muzaffar deb ism qo'yishni istardi. Zohidning ta'birida Zafarini akasiga bergach, ismini o'zgartirmaslikni talab qiladi, ammo akasi bu sir uzoq saqlanishni istab, o'zi xohlagan ismni boqib olgan o'g'liga qo'yadi. Zilola xonim Zehirni bor mehrini berib o'z farzandidek ulg'aytirgandi. Shunchalar ediki, hatto o'zi ham uning begona ekanini eslamasdi. Odamlarda esa shubhaga o'rin qolmadi. Ana endi o'rtaga yoshli ayolning barcha narsasi bor edi. Keyinchalik bir go'zal xulqli kelin va chiroyli nabiralar istagi paydo bo'ldi. Endi faqat nabiralar kutish qolgan. Agar ilk nabiram o'g'il bo'lsa, unga ot sovg'a qilamiz. Ot bilan birga katta bo'ladi. Qiz bo'lsa qaynonam bergan 12 karatli olmos zanjirimni qoldiraman. Zilola xonim ishtiyoq bilan rejalarni ko'p yillik xizmatchisi va deyarli sirdoshi bo'lib qolgan Fotimaga so'zlab berayotgandi. Keliningizga bermasdan nabirangizga berasizmi? Albatta-da. Ismlar ham tanlab qo'yganman. Agar albatta kelinim ruxsat bersa. Nabirangizga ism qo'yishni keliningizdan so'rab o'tiradimi hozir qaynonalar? Hada, kelinim uni 9 oy qornida qiynalib ko'taradi, tuqquncha 2 dunyo orasida bo'ladi. Ismni osongina men qo'yamanmi? Yo'q, bu nohaqlik. Gulhayo hayotini bunday tasavvur etmagandi. Yoshligida shahzodaga turmushga chiqish va malika bo'lish haqida o'ylagan. Va bu o'y xayollar katta bo'lgani sari ertakda mavjud ekanini tushundi. Har holda Zehirdek turmush o'rtoq ham niyat qilmagandi. Ro'mol o'rayotganida biroz vasvasa bosdi. Keyingi hayoti nima bo'lishi haqida ko'p o'yladi. Ba'zi niyatlarini qaytadan saralab oldi. Avval tan ololmagan bo'lsa-da, hozir yaxshigina tan oladi. Ro'molli qizlardan ko'ra ko'proq ochiq qizlar erkaklarni o'ziga jalb qila oladi. Aslini olganda bu uning muammosi emas, lekin erining o'zi ham ularning uchrashuvida shu gapni ta'kidlagandi. Uyga kirganda sal qovog'ingni och. Oyim sezib qoladi. Mashina uyning asosiy darvozasidan kirayotganida Zehir ogohlantirdi. Har holda bir hafta yolg'iz qolgan yosh juftliklarmiz. Qanday bo'lsam o'shanday tutaman. Xayollari bilan bo'lib qattiq javob qaytardi. Tushunmadim. Hayo indamay qo'ya qoldi. Uyga kelishganida gap talashib qolishlari yetmagandi. Xush kelibsizlar, mening bolajonlarim. Zilola xonim eshikdan tashqariga chiqib, yuzlari ochilib kutib oldi ularni. Yaxshi keldinglarmi? Zilola xonimning shaxsan o'zi bizni kutib olishga chiqibdi-ku. Zehir mashinadan tushib aylanib o'tgach, hazillashgancha onasini quchoqladi. Bu yerda bir gap bor. Yaramas bola. Zilola xonim o'g'lining yelkasiga nomiga turtdi. Hech bo'lmasa onangni chiqmasang turolmaysan-a? Ish qilib kelinni ham zaharli tiling bilan siylab kelmagandirsan. Hozirdan o'rganib olaversa nima qilibdi? Kaltakiysan. Hayo ona bolaning suhbatini mirqib tomosha qildi. So'ng Zilola xonim u bilan quchoqlashib ko'rishdi.